Assalamu alaikum. JavaScript dasturlaştırıcıdan başlangıç dersliklerimiz devam etti. Bugünkü dersimiz JavaScript'ten başlangıç dersliklerimizin ahirki dersi ve bu dersimizde SQL'larni o'rganamiz. SQL'lar yordamida qanday muammoni yechishimiz mumkin? Faraz qilin, 0 dan boshlab 10 gacha bo'lgan sonlarni ekranda chiqarmoqchimiz. Bunda albatta bitta-bitta konsolda yozib chiqadigan bo'lsak, vaqtimiz ko'p ketadi ve bu İşimiz umumlu iş bo'lmaydi. Mana shunday holatlarda SQL'lardan foydalanamiz. SQL'lar yordamida bir necha qator kodda mana shu istagancha sonimizdan foydalanib ketishimiz mumkin. Birinchi o'rganadigan SQL operatorimiz bu for SQL operatori. For SQL operatori deb yozamiz. Bu qanday ishlaydi? Shuni ko'rib chiqamiz. For kalit so'zini yozamiz bundan foydalanishlik uchun. Keyin qavs ochamiz. Qavsdan keyin figural qavs ochamiz. Bu figural qavsimiz SQL operatorining tana qismi hisoblanadi. Bu yerda vazifalar yozamiz. Qavs ichida esa shartlar kiritamiz. Birinchi bo'lib var i teng 0 deb yozaman. Mana shu birinchi yozadigan ifodamiz bu o'sha boshlang'ich nuqta deb açmamız mümkün. Yani SQL albatta SQL ikkita şart aralığında amalga oshiriladi. İkkita şart aralığında aylanadi. Bu mana shu birinchi yozadigan ifodamiz boshlang'ich nuqta. Keyingisi şartli ifoda desek bo'ladi keyingisini. Yani bunda i kichik yoki teng 10 ve bu ifadelerini nokta virgül arkaya ajratamiz. Ve üçüncü ifadamız, increment operatörü buladı. Bunların en yana kayıt düşündüremem. Bunların vazifelerini console.log i nokta virgül sakla koyamız ve sahifani yengeliyimiz. 0'dan başlayıp 10 geçe bölgen sollarını ekranda görüşümüz mümkün. Bayan ki bu mesela bana şu yerde 100 ne yazadigan bulsak, sakla koyamız. 0'dan başlayıp 100 geçe bölgen sollarını indi ekranımızda görüşümüz mümkün. SQL yordamı da isteyenimizce sonlarına aylantırıp onlardan faydalanmışımız mümkün. Şimdi bunlarına kendi işledi bunlar, şunlarını görüp çıkamız. Ne demek? SQL'imizi yaratıp aldık. Ve bunda birinci ifadamız SQL işleşine başlayışının başlangıç noktasını elan kılıp aldık. Bunda i teng 0. Biz 0'dan başlayıp 10 geçe bölgen sollarını ekranda çıkarmakçımız. Tabi eğer 1'den başlayıp 10 geçe bölgen sollarını ekranda çıkarmakçı olsak i'nin 0'ını örneğe 1'ını koyamız. Sakla koyup sahifini yenilediğim olsak neticeni görüşümüz mümkün. 1'den başlayıp 10 geçe bölgen sollarını ekranda çıkarıp veriyordu. Bu demek ki başlangıç noktamız ege. Keyincisi şart. Şartlı ifade. Gelin yaxşısı bunu benim de xolata düşündürüşlükke hareket kılaman. SQL işge düşünü başladı. İn kıymeti benim yerde uzgartırıp koyalık. 0. Sağla koyalımız. Hakikaten yengeliyimiz. İ teng 0 ge. Demek SQL'miz bana şunu bildi. İ teng 0. Virgül. Ve keyin şartımız tekşirledi. Şart. Yani in urnu da 0. Küçük. Peki teng 10. Mana şu şart tekşirledi. Eğer şart doğru bo'ladigan bo'lsa, bu yerda true, doğru. Doğru bo'ladigan bo'lsa, keyingi qilinadigan ish mana şu blok ichidagi vazifalar ishga tushadi. Bu yerda hozir console log bor, ya'ni in qiymati ekranda chiqadi. Birinchi bo'lib turib mana bu 0 ekranda chiqyapti. Mana shu vazifa chiqyapti console. Demek birinchi bo'lib mana bu, keyin undan keyin şart tekshiriladi. Eğer şart doğru bo'ladigan bo'lsa, blok ichidagi vazifa ishga tushadi. Blok ichidagi vazifa ishga tushib bo'lganidan keyin mana bu increment operatorimiz ishga tushadi ve i ni qiymatini 1 ga oshirib qo'yadi. I ni qiymati 1 ga teng bo'lib qoladi bu yerda. Oldin 0 edi, 1 ga oshirdi ve i ni qiymati endi 1 bo'lib qoldi. Va keyin SQL ikkinchi marta ishga tushishni boshlaydi. Bu qanday bo'ladi? I teng 1 virgül 1 kichik yoki teng 10 yana o'sha shart bajariladi endi. Bu ham true. Va yana console. Keyin yana increment operatori ishga tushadi va i ning qiymatini yana
bir ge aşırı koyadı. İ teng endi 2 bo'lib qolyapti. Bu narsa i ning qiymati 10 bo'lguncha davom etadi mana shu bizning holatimizda. Shuni ko'p yaqin qilib olaman. O'rtada mana shunday i ning qiymati oshib boraveradi, oxiri kelib 10 ga teng bo'lib qoladi. 10 true konsol i teng 11 bo'ladi. Demak, i ning qiymati 10 ga teng va mana bu shartimiz ham true bo'ladi. Kichik yoki tenglik operatori bor bu yerda. True va konsol oxirida 10 ekranga chiqqanidan keyin i ning qiymati 11 ga teng bo'lib qoladi mana bu increment operatori yordamida. Va keyin i teng 11 va 11 kichik yoki teng 10. Mana shu shart tekshiriladi. Bu esa false. False bo'lganidan keyin sikldan chiqib ketadi. Vazifalar bajarilmaydi. Demak, siklimiz mana shunday ishlaydi. Birinchi bo'lib mana bu ifodamiz yozib qo'yiladi va keyin mana bu shart tekshiriladi. Agar shart to'g'ri bo'lsa, boshqa vazifalar bajariladi. Xato bo'lsa, false bo'lsa, bu sikldan chiqib ketadi. Mana shunday ishlaydi for siklimiz. Va keyin bu yerda mana bu increment operatorimizni bu yerda i ning qiymatini 1 ga oshirib qo'ydik. İstagan sonimizga oshirishimiz yoki kamaytirishimiz mumkin. Ya'ni misol uchun i 2 ga oshirmoqchi bo'ladigan bo'lsak, i qo'shilgan tenglik va 2. Nechiga oshirmoqchi bo'lsak, o'sha sonni yozamiz. Mana shunday ko'rinishda bo'ladi. Saqlab qo'yamiz va sahifani yangilasak o'zgarishlarni ko'ramiz. 0, 2, 4, 6, 8, 10. Demak, 2 ga oshyapti. İstaganimizcha bu sikldan foydalanishimiz mumkin. Dasturlash jarayonida juda ko'p marotaba massiv elementlarini for sikldan foydalanib o'sha iteratsiya qilishimizga to'g'ri keladi. Ya'ni uni elementlardan foydalanishimizga to'g'ri keladi barcha elementlardan. Buni qanday qilamiz? Shunday bir misol ko'rsatib bermoqchiman. Massivlar mavzusida o'tgan massivimizdan foydalanamiz. Bu uchun mana buni kopiya qilib olaman. Mana shu yerga joylashtiramiz. Massiv deb nomlayman. Bizni qilishimiz kerak bo'lgan ish mana shu massiv nomli massivimizni elementlarini ekranda chiqarishimiz kerak. Bu uchun for sikldan foydalanamiz. For siklni yaratib olamiz va i teng 0 qo'llaymiz. Bunda nimaga? Chunki massivlarga indekslar orqali murojaat qilamiz, massiv elementlarga. Va bu indeks 0 dan boshlanadi. Massiv darsligida o'tdik buni. O'shaning uchun ham 0 dan o'shaning uchun ham i ni 0 ga tenglashtirib qo'yamiz. Va keyingi shart berish qismi. Bu yerda qanday shart beramiz? Oxirgi indeksimiz 0, 1, 2, 3. 3 ga teng bo'ladi. Biz massivlar darsimizda ham aytgan edik, indeksning maksimal qiymati elementlar sonidan 1 ga kam bo'ladi. Ya'ni mana shunga ko'ra shart beramiz. Bu qanday bo'ladi? I demak bu yerda indeksning qiymatlarini ifodalayapti. Passiv nuqta length. Length bu yerda massiv nuqta length massivning uzunligini beradi, ya'ni elementlar sonini beradi. Elementlar sonidan kichik bo'lgan holatda barcha holatlarda bu siklimiz ishlashligi kerak. Va i ni 1 ga oshirib boramiz. Bu yerda massiv i qo'yamiz. I o'zgarib borgani sari massiv elementlari ham ekranda chiqib boraveradi. Saqlab qo'yamiz va sahifani yangilaydigan bo'lsak, mana ko'rishimiz mumkin. Massiv nomli massivimizning elementlari ekranda chiqyapti. Bu qanday bo'ldi? Demak, boshlang'ich qiymat berdik. I teng 0 va i va 0 massiv uzunligidan, ya'ni bu yerda bizning holatimizda massiv uzunligi 4 ga teng. 1, 2, 3, 4. 4 elementi bor. Uzunligi 4 ga teng va bundan kichik. True. Demak, shart true bo'lganidan keyin vazifalar bajariladi va vazifa bajarib bo'lganimizdan keyin increment operatori orqali i ning qiymati 1 ga oshadi. I ning qiymati endi 1 bo'lib qoldi. Shu tarzda 3 bo'lgunicha ishlaydi. Mana bu i ning qiymati 3 bo'lib qoladi.
Bu true'nun korsatı bir aradı yani. Non'dan başlarına da non, bir, iki, üç. Ve massif üç bölgeni de. Üç bölgeni de bana bu vazifemiz, bana bu şartımız ham doğru boladı. Ve massif üç ham bana bu. Narsa üç boladı. Üç ham ekranda çıkadı. True. Şu tarzda massif elementlerini for cycle'dan faydalanan halde ekranda çıkarışımız mümkün. Yani umumi kılıp aytadigan bolsak elementlerden faydalanışımız mümkün. Dasturlash jarayonida bundan qanotlarga juda ko'p duch kelib qolamiz. O'shaning uchun ham ko'rsatib berdim. Massive lengths o'rniga 4 dan ham foydalanishimiz mümkün. 4. Shunda ham bir xil natijaga ega bo'lamiz. Lekin biz massive lengths'dan foydalanamiz. Nimaga? Çünkü bu mana bu yazgan kodumuz dinamik kod bo'ladi. Agar 4'nü yozadigan bo'lsak, faraz qiling, mana bu yerda yangi bir string, yangi bir element qo'shadigan bo'lsak, massivga. Bu yerda 4 bo'ladi. Hammasini iteratsiya, hamma elementdan foydalanmoqchi bo'lsak, oxirgi elementdan foydalana olmay qolamiz. Faqat mana shu 4 ta elementni o'z ichiga oladi bizning yozgan kodimiz. O'shaning uchun ham butun massiv uzunligi bilan ishlashimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun ham massiv.lengths'dan foydalanamiz bu yerda. Saqlab qo'yamiz. Sahifani yangilaydigan bo'lsak, mana natijani ekranda ko'rishimiz mumkin. Bu for siklida keyingi siklimiz while sikli. While sikli bilan for siklining farqi shuki, while siklida faqat shart kiritamiz. Bu qanday bo'ladi? While kalit so'zidan foydalanamiz, qavs ochamiz. Figural qavs açamız. Figural qavs bu while cycle operatörünün tana kısmı hesablanadı. Bir yerde şart kırtamız. Qanday şart? Var item 0 olsun. I küçük massif. Yukarıdaki massif'den faydalanıp kete veremiz. Massif links. Links'ten küçük bölgen halette. Bana şu şart doğru bulaz digen bursa. While cycle operatörü tana kısmı bacırladı. Konsol log massif i. Mana shu yozgan kodimizni saqlab qo'yib, sahifani yangilaydigan bo'lsak, mana shu yozgan siklimiz cheksiz aylanishda davom etadi. Chunki bu yerda oraliq mavjud emas. Iimiz doim 0 ga teng. Bu esa 0 massiv uzunligidan doim kichik. Sikl bunu to'xtamasdan aylanishda devam etadi. Bunu oldini olishimiz uchun demak siklda boshlang'ich va oxirgi nuqta bo'lishligi kerak. Mana shu qoidani unutmasligimiz kerak doim. Bo'lmasam sikl umuman cheksiz aylanishda devam etadi. O'shaning uchun ham boshlang'ich va oxirgi nuqta bor. Bu yerda boshlang'ich nuqta i. Biz massiv elementlardan foydalanmoqchimiz. Indeks esa 0 dan boshlanadi. Uning oxirgisi, oxirgi indeksi uzunligidan bitta kichik bo'lishi kerak. Bu yerda biz endi mana shu shartni kiritdik. Fakat bitta narsa qoldi ki, bu mana shu indekslar soni birga oshib borishligi kerak. Bu yerda i da i ni indeks o'rnida foydalanyapmiz. O'shaning uchun ham mana shu i ni increment operatoridan foydalangan holda birga oshirib boramiz. Va endi saqlab qo'yamiz. Sahifani yangilaydigan bo'lsak, mana ko'rishimiz mumkin. Agar hozir mana shuni o'chirib yuboradigan bo'lsak, siklimiz to'xtamasdan cheksiz aylanishda davom etadi. Va bu yerda for sikli bilan while sikli bir xil vazifani bajaryapti. Ya'ni massivning elementlardan foydalanishini ko'rsatib beryapti. Va keyin bu darsimizda o'rgatmoqchi bo'lganlarim continue va break operatorlari edi. Shularni o'rganamiz. Bu yerda ularni kommentga olib qo'yamiz. Va hozirgi massivimizni olamiz. Break ve continue. Break bu sinish, toxtaş degenini bildiradi. Continue ise devam etişini bildiradi. Oşa operatörlerden qanday foydalanışını görüp çıkamız. Bunu da bitta massivimiz bolsun. For cycle'dan foydalanamız. For var eating 0 massive
length faraz qilaylik. Mana shu massiv ichidagi barcha string turidagi elementlarni ekranda chiqarmoqchimiz. Buni qanday qilamiz? Birinchi bo'lib ularni turini tekshirishimiz kerak. Agar string bo'lsa ekranda chiqarishimiz kerak, string bo'lmasa ularni tashab o'tib ketish kerak. Mana shunda continue operatoridan foydalanamiz. Birinchi bo'lib bitta shart beramiz. Type of operatoridan foydalanamiz. Buni ko'rib chiqgandik. Ya'ni bu o'sha elementning turunu bizga ko'rsatib beradi. Bu yerda massiv ting string. Bu yerda ting emas degan shartni kiritamiz. Mana bu type of massive elementning turunu ko'rsatib beradi. Agar mana shu turi stringga teng bo'lmasa degan shartni kiritishimiz kerak mana bu yerda. Ya'ni buni bersak teng bo'ladi, uchtasini bersak. Endi buni beradigan bo'lsak teng emas degan narsani bildiradi. Ya'ni teng emas bo'lsa mana shu ifodani, umumiy katta ifodani qiymati true bo'ladi. Teng emas bo'ladigan bo'lsa unda nima bo'lishligi kerak? Continue. Yoki bo'lmasam blok ichida yozamiz. Continue deb yozamiz. Va console.log massiv saqlab qo'yamiz. Sahifani yangilaymiz. 408-qatorda nuqta berib qo'yamiz, saqlaymiz. Sahifani yangilaydigan bo'lsak, buni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ikkita string turidagi elementlarimiz bor, o'shalarni ekranda chiqarib beryapti. Bu qanday ishladi? Demak, siklimiz ishga tushdi va type of va mana bu if shart operatoriga keldi. Bu yerda massiv elementlarini turini tekshiryapti. Mana bu type of birinchi elementni turini tekshiradi, demak. Birinchi mana buni tekshiradi. I teng 0 bo'lganida buni turi stringga teng. Shartimiz bajarilmayapti. Ya'ni string teng emas, string deyapti. Bu false. False bo'lganidan keyin bu shart operatorimiz ishlamaydi. İşlemedi va keyingi vazifa ishga tushib ketadi. Ya'ni bunda bu holatda i teng 0 bo'lgandan keyin massivni shu 0 inch indeksdagi element ekranda chiqyapti. Va keyin i teng 2 bo'ladi. I teng 2 bo'lgandan keyin 1996. Buni turi esa numberga teng. Mana bu numberga teng. Endi shartimiz bajarilyapti bu yerda. Va shartimiz bajarilyapti. Mana bu narsaning umumiysi true'ga teng bo'ladi. Ya'ni number teng emas string, albatta bu true. Va keyin continue operatori ishga tushyapti. Continue operatori nima qiladi? Sikldan chiqib ketmasdan aynan mana shu shartni tashlab, yana sikl keyingi aylanishga o'tib ketadi. Aynan mana shuni ta'minlab beradi. Continue'ni bajaradigan ish shu, ya'ni davom ettirgizadi. Ya'ni i teng 1 bo'lganidagi sikl bunda ishlamayapti deb, buni tashlab, buni tashlab o'tib ketyapti, keyingiga o'tyapti. Keyingi xatga ham turi number bo'lgani uchun buni ham tashlab o'tib ketadi. Lekin sikldan chiqib ketmaydi. E'tibor bering. O'sha shartlarni tashlab o'tib ketyapti, lekin sikldan chiqmasdan ishlayapti. Va yana true. True ham bo'lgan turida. Mana bu shartimiz true bo'lyapti, bajarilyapti va continue operatori ishga tushyapti-da. Continue operatori shunday qilyaptiki, ularni tashlayapti, lekin sikldan chiqmayapti. Sikl ishlashlikda davom etyapti. Va oxirida mana oxirgi elementimiz tekshiriladi. Bu teng emas, ya'ni string teng emas, string bo'lyapti. Bu albatta false, string bir-biriga teng. Bu shart operatorimiz bajarilmaydi-da, keyingi 412-qatordagi kodimiz ishga tushadi va ekranda chiqadi. Continue'ni bajarib beradigan ish shu. Endi mana shuni o'rniga brick qo'yadigan bo'lsak nima bo'ladi? Brick saqlab qo'yamiz. Sahifani yangilasak faqat bitta oxirjonni ko'rishimiz mumkin. Nimaga? Chunki brick operatori o'sha sikldan chiqib ketishligini ta'minlab beryapti. Birinchi oxirjonni ko'radi. Mana bu narsa false bo'ladi va shart operatori bajarilmaydi. Keyingi vazifa ishga tushib ketadi va ekranni chiqarib beryapti mana oxirjonni. Va keyin 1996 ni tekshiradi. Buni turi number. Va number
tengeme string şart bajarmadı. Endi şart bajargandan keyin 410 qator ishga tushadi. Ya'ni break operator esa sikldan chiqib ketishligida ta'minlaydi. Bo'ldi, bundan buyog'iga endi ishlamaydi. Ya'ni break sikldan umuman operatordan chiqib ketishligini ta'minlaydi. Continue esa chiqib ketmasdan yana ishlashni davom ettirgizadi. Farqi shunda. Va oxirgi narsa, massiv va sikllar bilan birgalikda ishlaganimizda agar massivning elementlarini teskarisiga ekranda chiqarmoqchi bo'lsak qanday bo'ladi? Ya'ni birinchi bo'lib oxinjo emas, mana bu narsa chiqsin, undan keyin true 24 96 1996 keyin oxinjo yozuvlari ekranda chiqsin. Mana shunday vazifani qanday amalga oshirgan bo'lardik, shuni ko'rib chiqamiz. Mana buni comment qilib qo'yaman. Va buni mana bu yerda pastdan yozamiz. Joyga ajratamiz. For sikldan foydalangan holda mana shuni amalga oshiramiz. Biz aytdik, siklda boshlang'ich va keyingi bitta nuqta bo'ladi. O'sha oraliqda siklimiz aylanishda davom etadi. O'sha oraliqdagi shartlar bajarilmay qolsa, masalan katta bo'lsa yoki bo'lmasa kichik bo'ladigan bo'lsa, unda sikldan chiqib ketadi dedik. Teskari holatda massiv elementlarni ekranda chiqarganda ham xuddi shunday bo'ladi. Bunda demak, eng oxirgi indeksimizdan boshlashimizga to'g'ri keladi. Eng oxirgi indeksimiz, demak, bu yerda 0, 1, 2, 3, 4. Bunga qanday erishamiz? Var i teng oxirgi indeksimiz nechaga teng bo'ldi shunda? 4 ga teng bo'ldi. Oxirgi indeksimiz 4 ga teng bo'ldi. Endi i katta yoki teng 0 va i decrement operatordan foydalangan holda i ning qiymatini 1 ga kamaytirib boramiz. console.log massiv i ni qo'yamiz, saqlab qo'yamiz va sahifani yangilaydigan bo'lsak, mana bu yerda massivni to'g'rilab qo'yishimiz kerak, saqlab qo'yamiz va sahifani yangilaymiz. Va mana ko'rishimiz mumkin, massiv elementlari teskarisiga ekranda chiqyapti. Bu qanday bo'ldi? Aytganimdek, massivning boshlang'ich va oxirgi nuqtasi bor. Bu yerda oxirgi nuqtadan boshlashimiz kerak. Oxirgi indeksimiz 4 ga teng. Ya'ni mana buni indeksi o'rni joylashuvi 4 ga teng. I ni qiymatini o'shaning ichidan 4 deb berdim. Va eng 4 dan boshlanadi va bizning holatimizda endi oxirgisi 0 bo'lib qoladi. O'sha 4 dan kichik va 0 dan katta bo'lgan holatlarda siklimiz aylanishi kerak i-imizning qiymati. I-ning qiymati 4 dan kichik, 4 ga teng va undan kichik va 0 dan katta yoki teng bo'lgan holatlarda oraliqda siklimiz ishlashi kerak bo'lyapti. Mana shu bizning holatimizda shunday shartni berdim bu yerda. Demak, i-imiz katta yoki teng 0. Mana shu shart qanoatlantirgan vaqtda siklimiz aylanishda davom etadi va i-ning qiymatini borgan sari 1 ga har sikl aylanganida 1 ga kamaytirib bordik. Decrement operatordan foydalandik bu yerda. Ekranda chiqaryapmiz massiv i va elementlarni ekranda ko'rishimiz mumkin. Xullas, massiv elementlarini teskarisiga ekranda chiqarish ana shu tarzda amalga oshiriladi. Bugungi darsimizda o'rgatmoqchi bo'lganlarim mana shulardan iborat edi. Demak, bugungi darsimizda for sikli bilan tanishdik, while sikli bilan tanishdik, ularni qanday ishlatishni o'rgandik va massiv elementlaridan qanday foydalanishni ham ko'rib chiqdik. Bugungi darsimiz ushbu JavaScriptdan boshlang'ich darsliklarning oxirgi darsi bo'ladi va keyingi darsliklarimizda qanday qilib mana shu JavaScript dasturlash tili bilan HTML kodlarni bir-biriga bog'laymiz va dinamik saytlar qilishni o'rganamiz. Shu bilan bugungi darsimizga yakun yasaymiz. Darsliklarimizni kuzatishda davom eting. Darsliklarimiz yoqgan bo'lsa like tugmasini bosing va tushunmay qolgan joylaringiz bo'ladigan bo'lsa kommentariyada yozing. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi darsliklarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.